Mashina changga e'tibor bermaysizlar. Dehqonning mashinasi. Biz 2012-yil Spark topib qo'ydik sizlarga. Hurmatli kuzatuvchilar, mana biz Kasbi tumanidamiz. Bugungi obzorimizda Spark yil 2012, rangi metalik svet. Obzorga keladigan bo'lsak, motoriga havosim ketdi mana. Juda ideal holatda ekan motorchasi. Motorni olib oling. Xo'sh, motor ishlashi juda ideal, umuman kamchiligi yo'q. Xo'sh, kapot bolchalarini ko'rsatasiz. Ekranlarni ko'rsatasiz. Hamma narsasi kantashkada turibdi. Bu tomonlarni ham, qazonlarni ham ko'rsatib oling. Hozir yoqilg'isi benzinda ekan. Faralari sal sarg'aygan, dehqonning mashinasi. Balonlari o'rta holatda. Salonlarni olamiz, salonlarni. Birinchi pozitsiya, o'rtoqlar. Probegi tablo nima ko'rinmayapti buni, tablosi. Tablosi ishlamayapti menimcha. Holatga ko'ra olasiz, bulardan probeg so'rash hojat yo'q. Eshikda ozgina pachoqchalari bor ekan, lekin umuman kraskasi ko'chmagan, bemalol vakuumda chiqarib olsa bo'ladi. Arqalarini olasiz. Zapaskachalari mana yangi turibdi. Germetiklari joyida. Germetik orqada anons yo'q. Xo'sh, kraskasiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, kraskasiga keladigan bo'lsak, biz tomida narsa tushib ketgan deydilar. Tomida kraskasi bor ekan. Arqa kapotda kraskasi bor ekan, oldi o'ng tomon kirlarda kraskasi bor ekan. Qolgan joyi polni radnoy. Qolgan joyi polni radnoy. Yana o'zlari uchun bemalol kelib ko'rsalaringiz bo'ladi. Qo'shimcha narsalar yo'q. Dehqonning mashinasi xullas. Xo'sh, biz buni narxini 38 million, bitta Matiz pulga qo'ydik, 38 million. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. 99 335 00 75.